Choymish. Hozir shunaqa choy tayyorlab beraman, bosh aylanib o'rningdan turolmay qolasan. Zulfiya. Labbay, Mo'lda opa. Voy, hozir Nilufar massaj oldilar-yu bolalarga. Nimagadir g'alati gap gapirdilar. Yo massajingiz yoqmadimi? Voy, massajimchi, Mo'lda opa, rosa yoqdi. Shunaqangi yoqdiki, keyingi safar yana sizga kelaman dedilar. Endi doimiy klientim bo'lar ekanlar. Voy, yo'q e, rostdan, voy, mashalloh, ilohim shunaqa bo'lsin. Hozir gaplarga xafa bo'lib, hayron bo'lib, g'alati bo'lib qoldim. Ay, o'ylamang, Mo'lda opa, endi odamlar har xilda. Ha, ilohim. Yomon odam kelibdi, voy. Yaxshimisiz, xola? Xullas, ko'p gapirib o'tirmayman. Gapni indallosi, man bitta массажный центр da ishlayman. Xo'jayinim bor, shuni qo'l ostida ishlayman. Xullas, oti Mavlud opa, u xo'jayinimiz. Uni ilonday chirmashib, karavotdan turolmaydigan qilib yopishtirib qo'yishingiz kerak. Молодец. Ostonadan chiqmasin и hamma massajga manga kelish kerak. Nomim taralib ketsin, tushunyapsizmi? Bir pasda. Yana va yana, uy. Ko'rdim, ko'rdim, ko'rdim. Uy. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Xullas, topdim. Sizga zo'r narsa bor. Ibi, yurak bor-ku, yurak yonadi. U ayol ham yonadi. Mana, yo'q. Bormi? Kattasidan berish kerak, kaldan. Bu senga keyin beraman. Xola, u yog'idan xavotir olmang. Og'zingizga siqqanini so'rang, Mavludani o'zidan olib o'zingizga beraman. Hech kim ko'rmasin. Mozorni tuprog'idan kelgan bu. Pachka bo'ladi, eshitib qo'y. Olib borib to'kasang, yurak yonadi-yu, duk-duk. Mana shunaqa yonib, yotib oladi. Kerak bo'lsa, o'ladi. Mana bu shakar. Buni choy so'raydi-yu, choyga sop-sop berasan. Bu sizga shirin bo'lib yuring deysan. Mana bu shokolad. Choyni oldiga bersang, sana hurmating oshadi. Lekin o'limi yaqin qolgan, o'zi bilmaydi. Voy, rahmat. Oyisi, xavotir olmang, inshaalloh bolangiz yaxshi bo'lib ketadi. Rezultat zo'r, rentgen qog'ozlarini ko'rdim, super. Zulfiya, bitta choy berib yuboring, tomog'im qaqrab ketdi. Choymish. Hozir shunaqa choy tayyorlab beraman, bosh aylanib o'rningdan turolmay qolasan. Voy. Ana, emaga tushsan, emaga tushsan, ilonday chirmashib joyingdan turolmay qolgin. Voy, Mo'lda opa, mana choy, oling. Voy, rahmat, asalim, boringizga shukur. Emaga tushsin, emaga tushsin, ich, ilonday chirmashib yotgan joyingda. Voy, mashalloh, juda chanqovdim ey. Voy, yana boshim og'riyapti. Voy, negadir holsizlanib ketyapman ey, nimadir bo'lyapti manga. Zulfiya, manga qarab yuboring.